Qayerga qaraysizlar? Ha? Angorga qaraysizlar? Aholi kim? Siz aholimi? Bular taroziga o'lchab beryapti bizga. Shunda bera. Taroziz qani aka? Chuqurinchi mashina. Nimaga taroziga bermaysizlar aka? Opa yaxshimisiz? Taroziga o'lchab beryaptim bular. Gaz balondi. Umuman tarozi ko'rganmiz, shular taroziga o'lchab bergan. Men birinchi marta olishim. Pastayanni bo'lsa nima uchun o'lchab bermayapsiz? Hozir tushunishga sal. Pastayanni. Aka, menga qarang, siz bilaman kimligingizni. Gapirmang aka, maylimi? Mayli. Mana bu yoq bilmaydi, mana tarozini ko'rmagan. Ko'rganmisiz tarozini aka? Hayotingizmi? Birinchi marta chiqishda. Birinchi marta chiqish ko'ryapsizmi? Nima qilasiz aka, buna qilib o'zbekchilikka qarshi kishi. Sa, to'rt kilo olgansiz. Bu tarasi o'zi nech kilo? Yozilgan. Yoqmadingiz-ku buni? Oling buni. Ya zaryati yo'q. Ha, o'lchab beraman dedingiz-ku. O'lchaymiz, to'g'ri, zaryati yo'q. Qana qilasiz hozir bular ishga chiqdilaring? Zaryatga qaramayapsiz. A, svet ham o'chib yonyapti. Yo'q, ey, svet aka, u unda emas. Mana shuning ichida necha kilo kamligini bilasizmi? Ha? To'ldirib kela olamiz biz. Siz keyin yetmaydi, siz pul to'layapsiz bunga. Yo'q, pul to'laganimiz emas, yetyapti. Hech bo'lmasa 1 oy, 1 yarim oy. Hech bo'lmasa emas, qonuniy huquqlaringizni biling-da. Yo'q, bilib o'taraman. Tog'a, tog'a, menga qarang. Bizlarga bularga hech qanday jalba qila olmaymiz. Menga qarang. Bilamasizlar nima uchun jalba qila olmaysiz? Bular sizga aytadi, ikkinchi safar kirma dedi, uzoqroq vaqtda qaytib kelamiz dedi. Olsang-a, olmasang-a olma dedi. Agar bitta narsa, mayli, tarozdan urishni bilasizmi? Qani, zaryatni qani? Zaryat uroqtida. Yo'qmi zaryati? Zaryati yo'q. Ha, aka, efekt tuzoq qurota agentligi jurnalisti Fazlni mehmonman. Zaryati yo'qmi? Nega ishga chiqdi bu zaryat? Qani buni kilogramm, men qayerdan bilaman hozir hammasi bir xilmi, bir xil emasmi? Qayerdan bilaman? Sizning familiyangiz nima edi? Necha so'mdan sotyapsiz? Necha so'mdan sotyapsiz? 23 mingdan. 23 mingdan? Zachis qani? Necha kishi kelyapti? Zachis qani? 23 mingdan. Qayga beriladi? Sizga beriladi 25. Hudud tumaniga haringizdan. 23 ming davlat to'lovi. Qani? Ismingiz nima edi? Akan ism. Familiyangiz? Protokol bo'ring. Yana kim? Bu akami birga? Nech pildan sotyapsiz? Ko'rsang mana pressingizni? Yo, bular mana bu klinishka. Klinishkasini ko'ring, nech kilo yozganingizni yozganmi? Yo'q, nech kilo yozilmaydi. 3000 to'lovi olinyapti, davlat to'lovi. 3000? Ha, olmaydi. Nima qilyapsiz siz o'g'li pulni? Majburiymi? Nima qilyapsiz? Har oy beriladi davlat to'lovi. Yo, majburiy emas bu. Balonlarni majbur xavfsizlik. Ha, siz qilmaysiz u narsani. Chilangarga buyruq qilgan. Qani, majburiy emasmi? Shuni gapiring. Qonun bo'yicha majburiy emas. Majburiy davlat to'lovi. Qani aka, ko'rsating majburiyligini. Bo'yicha majburiyligini ko'rsating. Oldin olmasangiz. Hozir ko'rsatmaysiz, men jinoyat ishlari bo'yicha sudga taqdim etaman. Siz majburiy deganingizni. Sizlar ham o'ylamayapsiz. Mumkin emas qolishingiz. Bilasizmi, siz bu 3000 ni olib, borib uyiga ustanovka qilib berishingiz kerak. Qilmaysiz siz uni. Qani akajonim, xonadonni uyida borib ustanovka qilib beriladi. Lekin bu xonadonlar hammasi Nega qarang, bu majburiy emas. Majburiy emas. Majburiy emas. Olayapsiz to'lov. Pajardan kelyapti, bizdan yillik yana 25 ming, 26 ming keladi. Har pajarda, viloyat pajardamiz uydan pulib ketyapti. Qani desa, gazga, svetga, mana shunda nimalarga deb ketyapti. Huquqlaringizni mumkin emas, majburiy emas. Sizlarga taklif qiladi. Taklifga rozi bo'lsanglar, buni o'sha taklifidan foydalansanglar, qilib beradi. Bu 3000 to'lov qilganingizdan gaz balonni uyingizga olib kirib, ustanovka qilib, katalojni qilib beradi. Siz mana bu olib kirib, aravada o'zingiz olib ketib qiladigan bo'lsangiz, nima pul berasiz o'zingiz? Gaz balondan hozir necha puldan yig'yapsizlar? 22400. 22400? Zdachisiga nima beryapsizlar? 23 mingdan beryapti. Ha? Qiyomatda javob berishingni bilasizlarmi? Tarozidan urayotganlaringni bilasizlar, masalaga javob bo'l tarozidan necha kilo urayotganlaringni bilasizlar. Mana shug'ullanyoruvmiz. Ha, qiyomatda javob berishingiz musulmonmisiz aka? Qaysi davlatda yashayapsiz? Prezidentingiz kim? Siz prezidentga xiyonat qilyapsiz. Bilasizmi? A, mana bu aholilar prezidentning bolalari bu. Bilasizmi? A, nima uchun aholini aldayapsizlar? Nima uchun? Sabab. Va siz o'sha pulni olib nima qilasiz aka? Bolalaringizga o'rib yedirasizmi? Harom luqmani bolangizga yedirib nima qilasiz? Ha? Qani bularda 22400 bo'lsa 600 so'm zachisiga salnik berilgan sizlarga nima bermayapsiz? Ha?
Sizlarda her birtalaringdan tushuntirish xati yozdirib olgan. Mana bu ishlash kerak degan. Qani ishlatgan, ishlamaydi. Ishlamaydi mana bu. Umuman ishlamaydi. Tarozilaring kalibrovka qilinmagan. Kelganimizdagi tushurdi. Biz aytdik, tushurdi. Xalq bilmaydi. Mana siz bilasizmi aka taroziga tushdi. Taroziga qo'yib berishini. Buning ichidan necha kilo urib ber, urib qolishini ham bilasizmi aka? Bilmaydi. Xalq bilmaydi. Aka, mana shu baro uyimizda-da. Ha, vodiyda, ota-onamning uyida mana shuda 2 oy, 3 oyga yetadi. Siz necha kun qanchaga yetadi? Endi bular choy qaynatadi, ovqat qiladi, shuni ekonom o'chirib-o'chirib. Ko'rsinmaysan, o'zi yaqin kelgan Rossiyadan. Sizni onangizni, xolangizni, qarindoshlaringizni mana shunaqa yigitlar kelib aldasa nima qilasiz? Ha? Hadi bo'ldi. Ya tarozi ishlamaydi, tarozda urib qolyapsizlar. Qo'ysin. Jamoat nazorati, effekt uz. Mana jamoat nazoratidaman. Sizlarning huquqlaring poymol bo'lmasligi uchun qatnashib yuribsizman shu ishlarga. Rahmat. Tarozi bo'lish kerak. Sizlar har doim kelib talab qilinglar. Qo'llaringda telefon, silaydigan telefon hammalaringda bor. Shuna olasizlar, zapis qilasizlar. Boshni to'xtating. Lyuboyni. 900 nomerimni yozib olinglar. 22400. 22400. 23000 berasiz. Nima sallik beradi nimasiga? Zatchisiga. 23000 berasizmi? 06 berish kerak. Majbur. 23 majbur berish kerak. Ana sizlar chiqqan ishdan chiqqanlaringda nima deydi? Sallik bergan sizlarga. Zatchisiga. Men bu narsani muammoni yoritgan edim. Zdatchisiga sizlarga ham tushuntirishxati ham yozgan sizlarga. Nima uchun aka? Aka, siz musulmonmisizlar aka? Yarmar tisodiyman. Xalqni aldayapsizlar-ku. Xalqni aldayapsizlar. Qiyomatda nima bo'lishini bilasizmi? Qana javob berasiz? Tarozidan urib qolish. Bir kishini urib qolayotganingiz yo'q. Necha ming? 150 ta bola olmish yerdan. Necha kilo bo'ladi uning ichida? Otabek o'tdi. Necha kilo bo'ladi? Mana bu akalar, sizlarga bitta narsani sizlar tushuntirib ketay. Mana shu tarasini usti yozilgan bo'ladi. Har birtasiniki. Yo 19:40. Ha, bular rozi o'zidan so'rab olinglar. Ko'ringlar. Yo 19:40, yo 20:40, yo 21:40. Yo, gapni eshiting. Tarasi deyapman. Mana shuni o'zi 21 kilo chiqishi mumkin, 19:40 mumkin. Taroziga shuna qo'yasiz. Qo'yganingizdan keyin mana shu, ha, ichidagi sof falingiz 40 kilo chiqadimi? 21 mi yoki 19:40 ni minus qilasiz, ichidagi gazni qilib ko'paytirib, shuni pulni berasizlar. Kilodan qo'yib keldim. 20 kilo, ha? Bu endi qarang, 21 bu 41 kilo chiqishi kerak. Mana shu xullas. 41 kilo chiqsa, tarozi qo'yganga, 41 kilo chiqsa, bu tani o'ziniki 21 kilo olib tashlaysizlar, 20 kilo sof ichida suyultirilgan gaz qoladi. Agar 20 kilodan bilmaydi xalq. 20 kilodan kam bo'lsa, kelib yotib berdilar. Bizga murojaat qilinglar, prokuraturaga murojaat qilamiz. Akajon, to'g'ri aytasiz, lekin ana u tara bor-ku, 19 kilolik tara bor-da. Bor, 19:40. 19:40. 19roq emas, 19:40. Shu chetida bor. O'shana ko'rsating. Ko'rsating. 41 kilo desa chiqadi. Yo'q, yo'q, ko'rsating. 20 kilogram, aka. 22 kilogram, mana yozib qo'yibdi, 22 kilogram. Shuna. Aka, shuna 22. Mana shu 22, ya'ni bu aka. Men aka gap qilaman. Yo, aka, siz o'sha yerda olayotgan vaqtingizda ulardan siz talab qilishingiz kerak. Biz sizdan talab qilamiz. Biz ularni zapravkasiga borib o'tirmaymiz. Chunki siz bizga yetkazib beryapsiz. Biz iste'molchimiz. Bizdiga olib kelib berdingizmi? Siz o'sha yerdan olingda, tarozdan olib. Aka, siz aytganingiz to'g'ri, bular ham talab qilish kerak yerdan, lekin bular borib talab qilib olmaydi. Benzin zapravkaga borib benzin olasizmi? Ha, xudo shukr. Agar benzin zapravkada olayotgan vaqtingizda sizga 93 deb sotsa, 91 deb sotsa, ichida 80 bo'lsa, kim aybdor? Zapravkachimi? Mana bu siz zapravka to'g'ri. Zapravkachi emas. Yo'q, to'xtab turing. Siz nefti bazaga bormaysiz-ku, olib kelib sotayotgan odamni borib bo'yinda ushlaysiz. Mana bular olib kelib sotyapti aka. Nefti bazagini ushlaydi. Agar biz olma olasiz bozordan. Olmani borib dehqonda borib ushlamaysiz-ku. Bitta olmang 30 gram ekan deb. Tushunaymi? Sotib olayotgan tarozdan o'ryapti. Kega. 9:40. Mana mana shu 19:40 o'lchab. Demak, bu 39:40 chiqish kerak. To'xtang. Hop, 39:40 kerak. Shu to'la. Yoqdilar, to'xtang, yoqdimi? Yo'q, ha, bo'ldi. Yo'q, bo'ldi. To'xtang, tarozini tushiraylik. Bo'ldi, qo'ysin. To'g'ri turdim tarozi qilib. Doppa to'g'ri, do'kon tarozisi bu. Bu aka xiyonat qilmaydi hech kim. 37 kelam. 39:40 chiqish kerak. Hozir. Yo, tinch. Hozir.
37-20 çıktı. İkincisini koyun. İkincisini ama. Çünkü bu arka ular sal köpeyip köpeğime sana okuladılar. Ben bilemem zapravkam. Bana ikincisini koyunlar. Eğer uyuyamın da çıksın. 37-40 çıktı. Şuna mı? 37-20 kilo olayım. Yazık koyun. 40 kilo çıkıyor. Tarazan tekstil okumayın. Bundan yan 1 kilo okuyam. Hem aslan 1 kilo okuyam. Gittik. 1 kilodan az yotkam. Gittik. Aka, musulmonsizlar. Qanchalik siz borku, xalqni shuni aldaysiz, o'zingiz ham aldanasiz aka. Farzandingiz ham aldanadi. Qiyomatda aka 2 marta javob berasiz aka. Bularni qaranglar, og'rohlandi olib ketding mana bechoralarni xalq o'rganmang. Biz borku, sizlarni kattalaringizga gaplashamiz aka. Lekin sizlar talab qilinglar aka. Bir marta og'rohlandi. Talab qilinglar aka. Tarozi bo'lish kerak. Tarozi bering mayli, agar farq bo'lmasa. Mana aka, mana 20 kunga yetmaydi. To'ldir. Har doim kelganda taroziga o'lchab olinglar. Har doim kelganda tarozi o'lchaning. Bo'ldi, men telefon nomerni oldim, telefon Bo'ldi. Gaz zapravkaning kattalarini shunchaki ishda olib tashlayapti. Lekin xalqni shuncha pulini yeb ketgan. Ammo hech qaysi vakolatli tashkilotlar o'sha odamdan xalqni pulini qaytara olmayapti. Nima uchun shuncha pullarni yeb ketadi-da, u ishdan shunchaki bo'shatilib ketadi. Arza bering, o'sha qaysi balon, qaysi xonadonda shu necha kilo kam kelganligini asoslab bering, uni tegishli huquq bozoriga zararlar bor, ko'rib chiqib, tegishli chora ko'riladi.